Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga omonaqangi. Mega gener undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32, 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum. Rossiya bilan urushda qancha ukrainaliklar askarlar halok bo'lgani aytildi. AQSh rasmiylari Ukraina qurolli kuchlari Rossiya bilan urushda yo'qotishlarini taxminan 200 ming askarga baholamoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, urushda kamida 70 ming ukrainalik askar halok bo'lgan, 120 mingga yaqin kishi jarohatlangan. Ma'lumotlarni qayerdan olgani aniqlik kiritilmagan bu nashr boshqa yo'qotishlar qatorida Ukrainada 4 millionga yaqin odam Rossiya hujumidan so'ng ishsiz qolgan. 2023 yil oktyabr oyida mamlakatdagi ishsizlik darajasi 2022 yil bahoridagi 30%dan 18%ga tushdi, biroq urushdan oldingi darajadan sezilarli yuqoricha qolmoqda. Bir tadqiqotga ko'ra, ukrainalik ishchilarning 17% urush boshlangandan beri o'z kasbini o'zgartirgan, 100 minglab odamlar armiya safiga qo'shilgan, shuningdek ishlab chiqarish, qurilish va tog'kon sanoatida ko'proq xotin-qizlarning ish boshlaganini qayd etilgan.